Oila turmush doirasida kelib chiqqan o'zaro kelishmovchiliklar aksariyat hollarda og'ir jinoyatlarning sodir etilishiga zamin yaratmoqda. Chinoz tumanida o'zaro kelib chiqqan janjal bir nafar fuqaroning tan jarohati olishiga sabab bo'ldi. Voqea tafsilotlari quyidagicha. Joriy yilning 1-aprel kuni kech soat 22:30larda 1988 yilda tug'ilgan Shuhrat Ahmedov spirtli ichimlik iste'mol qilib mast holatda o'zining uyida akasi Ahmedov Shavkat bilan oilaviy kelishmovchilik oqibatida janjallashib, uydan chiqib, ko'chada baqir-chaqir qilib ketayotgan vaqtida uni tinchlantirmoqchi bo'lgan qo'shnisi 1983 yilda tug'ilgan Furqat Rohatovni qorniga bir marotaba pichoq tiqib, voqea joyidan qochib ketgan. Natijada Furqat Rohatov tan jarohati bilan tuman shifoxonasiga yotqizilgan. Pivani iste'mol qildim. Iste'mol qilib o'tirgan paytim akam kirib keldi. U bilan ozgina janjallashib qoldik akam bilan. Stolning ustida pichoq turgandi. Pichoqni akam olib qo'yaman dedi. Olib qo'yaman deb o'ylaganman. Qo'rqqanda akamni qo'liga pichoqqa yopishdimda pichoqni olib qo'ydim, ko'chaga chiqib ketdim. Ozgina baqir chaqir bilan stress holatiga tushib qoldim. Nima bo'layotganini bilmasdim. Shunda mahallamda yashovchi shu Furqat akam degan bizni shu bosdi-bosdi qilib anov qilamanmi degan ajratib, bilmagan holatda shu orqadan kelib qoldimi? Aylanib shunga ham pichoq tiqib olibmanda shu odamga. Baqir chaqir ovozi eshitildi. Yonimda o'tirgan Toyir aka degan odam o'tiruvdi yonimda. Shu Toyir aka turib baqir chaqir qilma afg'on deb bilan baqirdi. U yoqdan turib u so'kdi. Shu bilan endi какой-то minut o'tdi oradan yugurib keldi haligi bola. Ikkovi solishib ketdi. Keyin ajrata olmadik biroz anaqa qildikda qanday ekan orada bir ajradida. Shu orada men kirib qolib shu oldiga Shuhrat ismi. Oldish qo'ya Shuhrat o'zing bosib shunday anaqa qilganini bilaman. Shu mashinalar chap tarafimni urdida. Shu bitta urdi qaytdim sirasi qo'lda bir narsa bor ekan dedim. Buyoqdan Tohir deganni ukasi yugurib keldi. Hamma men bilan ovora bo'lgan payt u qochib ketibdi. Mazkur holat yuzasidan Chinoz tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-chi moddasi 1-qismi bilan jinoyatchi qo'zg'atilib, hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda bir narsaga e'tibor qaratsak, xalqimizda azaldan o'zaro hurmat, izzat, samimiy munosabatlar izgu fazilatlar sifatida yuz ko'rsatib kelgan. Ammo yuqoridagi kabi salbiy holatlar ham uchrab turibdiki, bu holatlar bizning qadriyatlarimizga butunlay ziddir. Shu ma'noda yuz bergan har bir huquqbuzarlik va jinoyatni yuzaga keltirgan sabablarni o'rganish, oqibatlarini bartaraf etish nafaqat huquq-tartibot idoralari xodimlarining, balki har bir fuqaroning insoniy vazifasi bo'lishi lozim.